Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Bu videoda biz Человек-паук вдали от дома treylerini tahlil qilamiz. Yana o'rgimchak odam va Nick Fury qanday qilib tirik qolishganini va Tony Stark ham hayot ekanligi haqida ma'lumot berib o'taman. Bo'lmasam boshladik. Всем привет! Зачетная вечеринка! Салют, Лиз! Питер мне про тебя рассказывал! Не-не-не-не-не-не, это я прикалывался! Это я, Тор! Сын Одина! Bu treylerini ikki xil ko'rinishda ekranlarga chiqdi. Ruscha va original, ya'ni inglizcha. Ular bir-biridan ko'p ham farq qilishmaydi. Birinchi treyler boshida Peterni New York aholisi tabriklayotganini ko'rishimiz mumkin. Peter va xolasi meni oldiga Happy, ya'ni Peterning kuratori 500 ming dollarlik chek bilan kirib keladi. Bu chek Pepper Pot, Starkning sevgilisi tomonidan berilgan. Ligini ko'rishimiz mumkin. Menimcha Peter va xolasi uysizlarga yordam beradi. Homi esa Stark Industries kompaniyasi. Pepper Potts bu kompaniyaning direktori. Shuning uchun bu chekda Pepperning nomi bor. Va bu kadrda Happy va May bir-biriga yoqishini bilib oldik. Keyingi kadrlarda Peter sayohat uchun buyumlarni yig'ayotganini, eski tanishi Mr. Tovar magazinidan tish cho'tkasi va pastasini olayotganini ko'rishimiz mumkin. Mr. Talmar o'sha portlashdan so'ng o'ziga yangi do'kon ochganini va mushugi yonida ekanligini ko'rdik. Bu kadrda qasoskorlarning eski binosi yangidan qurilayotganini ko'rishimiz mumkin. Bu bino sotilgan bo'lib, katta ehtimol bilan Ascot nomli bino bo'ladi. Peter sayohatga o'z kostyumini olmaslikka qaror qiladi, lekin ikkinchi treylerdan kostyumini xolasi May chemadanga solib qo'yganligini ko'rishimiz mumkin. Этот нет. Никаких бананов, супер. Питер ва Фьюри учрашуву халаты курнуши мумкин. Чунки улар айны пайтта триклар орасида эмар. Бунан билип олышымыз мумкин ки Қасаскорлар нинг 4-чи филмида қандайдир йол билан улар қайтади. Fury Peterga sayr qilishni taklif qiladi. Bu voqealar Italiya shahri Venetsiyada bo'lib o'tadi. Menimcha Fury Peter va do'stlariga suv odam hujum qilgandan so'ng keladi. Bu kadrda Fury qandaydir binoda turibdi. Mening fikrimcha bu shitning yangi binosi. Bu treylerda bizga 3-ta unsurni ko'rsatishdi. 4-chi unsurni esa yo'q. Chunki bizni treyler hayron qoldirishi kerak emas. Bizni film hayron qoldirishi kerak. Bu kadrlarda Peterning do'stlari ko'prikdagi voqeaga hayron bo'lib boqishyapti. Bu sahna menimcha o'rgimchak odam hamma unsurlarga qarshi kurashayotgan sahna va bu filmning oxirrog'i bo'ladi. Bu kostyum esa Shitning kostyumi. Buni Peterga Nick Fury beradi. Bu sahna esa filmning qaysi paytda bo'lishi aniq emas. Keyingi kadrda Fury va Hill qum odamga o'qilishyapti. Va shu paytda yordamga Mysterio keladi. Chunki treylerning so'ngidagi kadrda Mysterio xuddi Fury va Hill turgan joyda turibdi. Buni atrofdagi binolardan bilib olishimiz mumkin. Lava odam esa Peter va MJ sayr qilishayotganida ularga hujum qiladi. Ты здесь один. Твои друзья в беде. Bu sahnada Happy Peterga u yolg'izligini, uning do'stlari xavfda ekanligini va unga hech kim yordamga kelmasligini aytadi. Chunki O'rgimchak odamning birinchi filmida Peter muvaffaqiyatsizlikka uchraganda unga Tony Stark kelib yordam bergan. Happy shuni nazarda tutyapti. Butun bir olam o'zgarib ketishi ham mumkin. Chunki Qasoskorlar 4 filmida vaqtdan vaqtga sayohat, boshqa bir olamlarga o'tish kabi g'oyalar aytilyapti. Endi Mysterio'ga to'xtalsak. Mysterio ko'rinishidan uning kostyumi Thor'ning kostyumiga o'xshab ketadi. U chiqarayotgan magiyalar esa Doctor Strange'nikiga o'xshab ketadi. Mening fikrimcha, uning magiyalari shunchaki ko'z bo'yamachilik bo'lib, 4-ta unsurlarning hammasi ham unga xizmat qiladi.
Mysterio o'zini Peterga yordam berayotgandek ko'rsatsa-da, menimcha u filmning oxirida hamma voqealarni boshida turganligi kelib chiqadi. Chunki komikslarda Mysterio Chloe-Pawkning, ya'ni o'rgimchak odamning eng mashhur dushmanlaridan biri hisoblanadi. Mysterio bu yo'l orqali Tony Starkning yoki qasoskorlarning biron bir texnologiyalarini olib qo'ymoqchi yoki ularni yo'q qilmoqchi bo'ladi. Va biz Mysterio'ning boshida uning akvariumini ko'rishimiz mumkin. Xuddi komikslardagidek. Это что за тип? Вроде как гибрид железного человека и Тора. Человек-паук покруче. Да что ты нашел в этом человеке-пауке? Что, он следит за порядком, у него клевый костюмчик, и я его уважаю. Как дела, неудачник? Bu kadr treylerini yopib beradi va judayam qiziq. Shaxsan menga judayam yoqdi. Shu bilan tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biron bir fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin va o'zlaringizning beskonechni like-laringizni bosib qoling. Va eng asosiysi, kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Va bu video oxirida siz treylerni o'zini ko'rishingiz mumkin. Этот нет. Никаких бананов, супер. Две недели в Европе. И это будет круто. Я собираюсь наслаждаться поездкой и зависать с МДЖ. Выглядишь классно. Только это для тебя важно? Нет, я не это имел в виду. Я тебя подкалываю. Похоже, я и вправду ей нравлюсь. Тут очень классно. Напоминает тебе? Как я рад, что мы наконец встретились, Человек-паук. Вы Ник Фьюри. Накинь что-нибудь. Давай прокатимся. Кажется, Ник Фьюри только что лишил нас каникул. Ты способный парень, Паркер, но дело есть дело. Так что, приступаешь или нет? Ты здесь один. Твои друзья в беде. И что ты собираешься делать? Ты все равно не справишься. Человек-паук. Вдали от дома. Это что за тип? Вроде как гибрид железного человека и Тора. Человек-паук покруче. Да что ты нашел в этом человеке-пауке? Что, он следит за порядком, у него клевый костюмчик, и я его уважаю. Как дела, неудачник?